Bankida uchrashuvlarga, tadbirkorlarga mana shunda sizlar tushuncha berib o'tamiz. Bizlar bugungi kredit mahsulotimiz tezkor kredit xarajat foizlar bo'lyapti. Agar olomonda yerlar bo'lsa, ag'ayni o'g'illar tadbirkor yo'nalishida ishlab turgan bo'lsa, valyutada 3 ila 6 imtiyozli davr bilan 12%dan beramiz dollarda. 40 dollarda beriladi. Kredit summasi 250 ming dollargacha beriladi. Garov o'zine beriladi. Ishlab chiqarilganda 1 yildan oshmagan transport vositasi yo bo'lmasa natural bino, ko'chada ko'chmas mulklar qo'yiladigan garov uchun. Buning uchun yakka tadbirkor yo bo'lmasa yuridik shaxs sifatida ro'yxatga o'tgan bo'lishi kerak. Do'koni bo'lsa do'koni, ishlab chiqarish sexi bo'lsa ishlab chiqarish sexi, biron bir tadbirkor yo'nalishida ishlab turgan bo'lishi kerak. Pulni основной hisob raqamiga, asosiy hisob raqamiga o'tkazib beriladi. Keyin shundan o'zini tadbirkorlik yo'nalishida xohlagan yerini chiqarib olsa bo'ladi. Pulni o'tkazib yo bo'lmasa наличный pul sifatida olsa.